Assalomu alaykum. Mansur 618 подписчик lari. Lobo ishqibozlari. Bugungi ishimiz ham 25 fevral 2026 yil Lobo ошибка bo'ldi, yangilik bilan bo'ldi. Shu 212 parlament do'konchi Murod ukasini tavsiya beribdi bizani. Murodnikini ishlagan ekanmiz. Shunda izolyatsiya o'rnatib, ukasinikini ham ishlab berdik, чётко deb. Izolyatsiyalab, tellarni tushirmaydi aytib ishlab berdik. Suv o'tmaydi aytib ishladik. Bundan ba'da, xudo xohlasa, shu yangilikka qo'yildik. Suv o'tmaydi, undan shularda zapat ko'rinmaydi chanlar. Bir detal qo'yilgan. Ugonnicha o'xshagan. Как deydi. Suv variant chetine, variant chetine tushib ketadi. Bu yerga напор urgan vaqtingizda ayna va aynani yuvish uchun, bellarni yuvish uchun напор urasizlar-ku, shu vaqtida tushgan suv aryan qirog'i, baryan qirog'ini berina tushmaydi-da, berina aylanib tushmaydi. Va bir necha sezinim lisa degan suv lisda aylanib tushadi. Shiferlar ham asassangiz keyin aylanib tushadi-ku, река lar eziladi. O'sha narsadan, shu narsalarni oldini olib, germetiklab, shu detalimizni qo'yib ishlab boshladik. Xudo xohlasa, bundan ba'da shunday yangilik qo'shib boraveramiz. To'xtamiz, bu yangilik qilmasak bo'lmaydi. Bu yangilik raqobat bo'lmasa bo'lmaydi. Ota bobomiz tuni kecha bo'lmasam, biz shunday ishlarni qilib turibmiz. Shunda aytavering, tushungan tushunadi o'zi. Ham biza videolarimizda to'g'ri прямой olib, прямой qo'yamiz. Bir gapni ikki marta aytgan yerlarimiz bo'lishi mumkin. Ya bo'lmasa bir ikki kommentariyalarni o'qib qoldim. Домкрат bo'lmaydi, dangrat bo'ladi deb yozilgan kommentariyalarni o'qidim. Bundan oldingi qo'ygan история videolarimda shunday deb yozibsizlar. Do'stlar, men bloger emasman, ya professional, ne bir operator emasman. Men shu o'zima kerak bo'lgani uchun qo'yaman bu narsani. Чтобы shuni ko'rgan klient yesin mana deb qo'yaman. Qo'ydajak odam bo'lsa yesin deb qo'yaman. U narsani men blogerlikka, bir da'vogarlikka deb профессиональный video montajchi ham emasman. Qo'limdan kelgancha bir olganda olaman, shunda qo'yaman videoni. Tamam, u ikki marta so'zlab, har yeridan qirqib, ulab o'tirish yo'q u narsa. Shu video olindi, shundan keyin qo'yiladi, tamom. Uni ichida nima deb so'zlagan bo'lsam, endi ko'p xato so'zlagan bo'lsam, uzr so'rayman. Bundan keyin, xudo xohlasa, hozir bu videodan keyin 3-4 video qo'yiladi. Shu videolarni labo qo'ydirjaklar ko'rishlaringizni tavsiya beraman. Shu yerga qo'yilgan detal navlqini shunda ko'rsatib o'tganmiz. Bu hozir bitgan holatini qo'yib turibmiz. Shu videoni ko'rsangizlar afsuslanmaysizlar, ko'rganingiz afsuslanmaysizlar. Xudo xohlasa. Shinray bo'ladimi, shunday yuk, nechik yuk transport vositasi bo'lsa, обшивка qildirjak bo'lsa, qilib beraveramiz. U foton bo'lsin, ya boshqasi bo'lsin, mashina selash yo'q. Kelaverasizlar, xizmatdamiz. Pastda nomerlarimizni qoldiramiz. E'tiborlar uchun rahmat. Sog' salomat bo'lasizlar.